mehribonim, rahimli rahmonim, barcha nuqsonlardan pok quddusim. O'zingdan o'zga ega yo'qdir, malikdirsan. Gunohi savoblarini bilguvchi yo muhaymin. Yer va osmonlarni yaratgan Xoliqim, bizni yo'qdan bor qilgan boriy zot. 18 ming olam shakli va suratini yaratgan buyuk musavvirim o'zingdirsan. Sengagina tavakkul qildik. Bizni yaxshilar qatoridan qilgin. Xufiyona va oshkora duolarimizni qabul ayla Razzoqim. Ya mutakabbir zot, qalbimni o'zingdan o'zganing muhabbatiga oshiq etma. Yurtiga, diniga, millatiga sodiqlar qatoridan qilgin. Ne'matlaring shukrini izhor etuvchi pokiza qalb egasi qil bizni Robbim. Sen har nega qodirdirsan. Bir tilagim bor, ro'yobini ber. Shu duoga amin degan bandalaringga jamolingni beparda ko'rish nasib etgin.